Mazza qilib Yunusoboddagi 5 simga gazvoda ichib tursam ko'zim devchonki degan yozuvga tushdi. İçimden avaz çıxdı. Qanaqa devchonki, o'sha ikkita bolani onasisan, jenshina bo'lding-ku dedi. Lekin nimadir baribir ichkariga tortdi. İçkariga kirsam uchta takkoy narsa turibdi. Qornim ushab ko'rdim. Ha, salla tug'magan salla deb, shuncha qomating buzilmagan, mana tug'ib olay, salla bilan gaplashaman dedim. Ne tuqqandan keyin kiyish uchun kiyimlardan olib oldim, chunki hammasi skidka ketayotgan ekan. Odatda dvoykalar bir xil bo'ladi, lekin noodatiy qilish uchun tepasiga ro'zi, pastiga yashilni oldim. Qizlar, mana shu ko'rib turgan barcha ko'ynigilar 149 ming simdan skidkaga tushibdi. Shunaqa havaslarim keldi, shunaqa chiroyli kiyimlar bor, mana bu pidjaklar bo'lsa, atigi 249 ming, lekin qornim bo'lgani bilan sig'di, sababi katta-katta razmerlari va har xil ranglari bor ekan. Men qachonlardir 200 dollarga olgan mamnuqi dvoykalarim ham hozir skidkada ekan. Birinchi ko'ynigimni kiyib ko'rdim, 149 ming simga va pishar dedi, har xil ranglari bor. Voy, boshqa razvalka kirib ketaman. İkinci ko'rinish, birinchi qornim, keyin o'zim chiqdi xardamgide, rangini qaranglar, shunaqa chiroyli. Bu ko'ynikni xudo xolasi qizga ikki qat bo'lsam kiyib, albatta fotosessiya qilaman deb, buni ham oldim, chunki bu ham 149 ming ekan. Uyda shuncha nijni bilolarim bor, lekin bunga mosi yo'q ekan deb. Shuna qarasam, devchonki magazinning ichida o'zining nijni bilo magazini ham bor ekan. Padmas qilib o'zim kerakli narsalarni oldim. Ertaga roddomga ketib qolsam, nobodoga deb roddom pijama ham oldim. Qizlar, ekran qarshisidan uzoqlashmanglar. Gucci, Chanel, Prada, Match Match, Amina Muadi, barcha ko'rib turgan oyoq kiyimlar atigi 189 ming so'm. Bular barchasi kuzgi kolleksiya, lekin uje skidkaga tushgan, sababi sizlarni xursand qilish maqsadida. Barcha yozgi basanoshka, tufli, oyoq kiyimlar atigi 149 ming so'mdan qizlar. Yoz tugayotdi-ku deb o'ylayotgan bo'lishingiz mumkin, lekin olib kengil bemalol kiya olasizlar, sababi oxirgi modadagi oyoq kiyimlar ham skidkaga tushgan. Bir qarini, bir parini gapiga kirganda bekorga aytishmagan ekan, kiyimni tanlayotdim, dardim kelib qolsa bo'ladimi? Qiz bo'lganda-ku shoti tug'ardim, o'g'illi otim nima qo'yaman, yo'lda tug'sam xatsab yo'lchivoy qo'yaman deb shosha-pisha kassaga bordim. Pulini to'lab roddomga yo'l oldim. Qizlar, skidka 3 kun bo'lib o'tadi, sizlar ham ulgurib olinglar.